Boqiyev Mo'minjon. 1919-yil Farg'ona viloyati Quva tumanida tug'ilgan. 1939-yilda yigitlik burchini o'tash uchun armiyaga chaqirtirilgan. Ikkinchi jahon urushi boshlangandan so'ng Ukraina frontlarida jang qila boshlagan. 1941-yildan Moskva hamda Volgograd shaharlarida ham jang olib bordi. Janglarda ko'rsatgan qahramonliklari sababli Sovet Ittifoqining bir necha orden va medallari bilan taqdirlangan. Jo'rayev Yo'ldoshali. 1926-yil Farg'ona viloyati Dang'ara tumanida tug'ilgan. 1941-yilda Ukraina, 1943-yilda Stalingrad janglarida ishtirok etgan. Janglarda ko'rsatgan mardonavor harakatlari sababli Sovet Ittifoqining bir necha orden va medallari bilan taqdirlangan.